Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekistonning birinchi xonimi meni o'zbek qiziga aylantirdi. Hindistonlik dizayner Ritu Berining taassurotlari. 27-noyabr kuni Yoshlar ijod saroyida Tashkent Fashion Week 2018 moda haftaligining ochilishi bo'lib o'tdi. Haftalik doirasida taniqli hind dizayneri Ritu Berining 7 xil rangdagi yangi liboslari namoyish etildi. Ritu Beri liboslari namoyishiga O'zbekistonning birinchi xonimi Ziroatxon Hoshimova ham tashrif buyurdi. Taniqli dizayner o'zining Instagramdagi sahifasida O'zbekistonga safari aks etgan bir necha foto va videolar joylashtirdi. Xususan, Ritu O'zbekistonning birinchi xonimi bilan uchrashuvini quyidagicha izohladi. Go'zal birinchi xonim meni o'zbekka aylantirdi. Qisqa ammo yodda qoladigan tashrifning mukammal yakuni, deydi dizayner.